Haligi ko'ylagim ichida. U yangi ko'ylak kesilmadimi? Ha? Yangi ko'ylak kesilmadimi? Bu yerda kim kesadi? Bu yerda hech kim kesadi. Yana qanaqa ko'ylagingiz bor? Shu, boshqa ko'ylagim yo'q. Anavi yashil qanaqa ko'ylak? Yashil jangari ko'ylagim. Qani? Nima, yangi ko'ylaklaringizni olib kelmadingiz? Nimaga? Olib qo'yinglarda, seplaringga kerakda, nimaga? Ha, erga tegsa erimiz olib beradi. Shuni ham endi o'zimiz olamiz. Haligilar qiz tomon qiladi, bola. Hozir hech qiz taraf hech narsa qilmaydi. Hali bilmayman, 10ta, 14, 14ta ikkovga ko'rpacha qilib qo'yibman. Ko'rpachani nima qilamiz? Yig'asizlar. A, baribir divan olinadi-ku. Endi qilib qo'ydimda, bolam, bilmasam. Ikkovlarini qilib qo'ydim. Xudoyim. Lekin bunaqa простыня olishlarni bilmaymanda. Простыня nima qilasiz? Одеяло olib beraman, ha, bittadan одеяло. Kerak emas одеяло. Ha? Umuman kerak emas. Nima kerak? A, erga tegsa er qiladi-da. Qilmaydi, sen qilasan, bolam, sepingni o'zing qilasan. Ular ham qiladi-yu, sen ham qilasan. Qilmaydi, sen Nechta sandiq yig'ib qo'ydingiz? Bitta sandig'im to'la, bitta sandig'im o'limtigim to'la. O'limtigingizga nima olib qo'ygansiz? O'lganda odamlarga berasizlar tarqatib. A, o'lgan. O'qidim bir yaxshi tushuncha kitoblar. Nima Esimdan tushundingiz? chiqib ketadi, o'qiyman, esimdan chiqib ketadi. Bunda nimalar yozilgan ekan? Hali esimdan chiqdida, o'zim shu o'qib. Bitta o'qib beringchi, qani, Allah. ko'zingiz o'tadimi? Allohim deyman, o'zing haligi qilgin deyman. Ilohim. O'qib beringchi, mana bu yerdan o'qib beringchi. Hali ko'zim hozir xira bo'lib turibdi-da. Qani, to'xta. Rabbim, ko'zim xira bo'ldi, bolam. Rabbingizdan bo'lgan ertaga ochko olaman. Mag'firatga. Mag'firatga va keng hozir kengligi osmonlarga yercha bo'lgan vaqtlari uchun tayyorlab, mana shunaqa to'yni yaxshi ko'raman. Mana shunaqa to'yni xuddi Shunaqa to'y yaxshi ko'rasiz. Shunaqa to'y bo'lmadi ikkovimga ham, Xudo nasib bo'lsa, Xudo shunaqa to'yni ko'rib keyin o'lsam armonim yo'q. Ey Xudo, faqat shu o'lishni gapirdingiz ertalabdan beri o'zi ham. Yaxshi niyat qiladi odam. Mana shunaqa to'y. Nima video ko'ryapsiz? Otasini qara yig'lagan. Ha? Ha? Qanaqa video ko'ryapsiz? Ha, shuni. Otasi yig'layaptimi? Otasi yig'layapti, onasi yig'layapti. Voy Ota ham voy. doddi yig'laydi, ikkovlari. Qutulganinglarga shukur. Yig'laydi, Bobur qanday yig'laydi. Ikkovlari.